Xo'p. Aziz kanalimiz obunachilari, shu qo'shimcha rozjigimiz bilan, suvimiz bilan rozjigimizni hozir yoqishini, qanaqangi holatda yonishini sizlarga ko'rsatib beraman. Eng muhimi mana shunimiz aytib o'tganimdek, universal mahsulot, hidi ham yo'q, bir bemalol 15 daqiqa yonib turadi. Hidi ham hali priyatniy hid bo'ladi. Mana ochib yoqishlarigacha ko'rsatib beraman. Buni yoqqaningizdan keyin bemalol sirazi o'zi yonadi. Yongandan mana shunaqangi tabletka ko'rinishda bo'ladi. Birpasda tezda yonadi. Ortiqcha hidlari yo'q, bir boshqa nimasi yo'q. Faqatgina gurgut chaqsangiz kifoya bo'ldi, mana yondi. Bu tabletkamiz yonish jarayonida 15-20 daqiqa bemalol yonib turadi. Buni qo'yganingizdan keyin ustiga bemalol mana shu ko'mirni bir mangalga xohlasangiz xohlagan joyingizga buni qattiq joyga qo'yib turib, ustiga shundaycha qo'yib yuborsangiz bo'laveradi. Bu aytib o'tganimizdek bemalol 15-20 daqiqa yonib turadi. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Shamolda ortiqcha nimalarda o'chmaydi.